ko'rsatishga o'tsa nima deysiz? Yo'q, menimcha ulgurmaymiz bu yerda. Dodam, qalaysanlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisanlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Nima u divizionlar bilan ovorasanlar? Endi yuramiz, sekin-sekin biznes. Biznes? Mashina ham biznes u. Avokalarim bor, mahallada bizlar ham qo'shlaring, biz ham divizionni soqqa-poqqa qilaylik. Sal o'zgarishingiz kerak yoki uning uchun? O'zgarish, qanaqa o'zgarish kerak? Buni menimcha bitta kiyintirishimiz kerak, joyi. Okam, yuring. Qaqqa urush kerak boshlaydi. Bu qamasan shkoplanish ko'pimasan. Biz xursamiz, sizlardan qo'rqamiz. Aptiyashga pohodga ponkalar. Ey, kam amindan oberlaring menga. Ukijonlarim, qale, kiyimlarim yarashganmi? Endi meni ham ishga olasanlarmi? Nimadir nito deb abar boru. Nima nito? Mana mash. Hop. Buncha hali qo'lini ham ko'rsatish kerak u. Nima muammo bo'ldi? Nima muammo bo'lish kerak? Ha, tushunarli. Qanibdi gapiringchi? Nima muammo bo'lish kerak? Endi gapiring. Nima muammo bo'lish kerak? Lishenya qilamiz. Endi nima qilishim kerak ukam bo'ldi? Mana shu so'zlarni yodlab bersangiz bo'ldi. Qani? Do'stim. Radnoy. Javob. Zubdayu. O'rta. Taqa. Farqi yo'q. Epoq. Bo'laman, tayyorman. Biznesni ertadan boshlaymizmi yo bugundanmi? Ertaga telefonlashinglar, okey. Ha, ertaga. Bo'ldi. Tarchibinglar, bo'ldi. Mayli, okey. Sog' bo'linglar. Xo'p. Qatga ekan, radik. Voy! Qora qamishga dudim. Radio to'xtama, atrofingga qara.